20 turda tezliklari va zarbalarini zo'r kuchaytirsa bo'ladigan biz bilmagan futbolchilar bor ekan. Bugungi videoda ushbu futbolchilarni birgalikda sizlar bilan full qilamiz, ajoyib ko'rinishga keltiramiz. Bugungi videoyimiz esa o'tgan safargi akkauntda bo'ladi va ushbu akkauntga OpenDana sotib olganman. Ko'rishingiz mumkin, uning tezliklari va zarbalari ajoyib holatda va u futbolganidan so'ng yana ham zo'r holatga kelib qoladi va unga qo'shimcha ravishda Markus Rashfordni ham sotib olamiz va uni birgalikda sizlar bilan xul qilamiz. Yaxshi hamki Rashfordning hali darajasi pasayib ketmadi. Keyinchalik menimcha yangilanishlardan so'ng buning darajasi pasayib ketsa kerak. Aynan uni hozir vaqtida sotib olyapmiz va OpenDA bilan birgalikda xul qilishimizda bizga menimcha muammolar tug'ilmasa kerak. Chunki e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, ikkisida ham tezliklar yaxshi holatda va zarbalari ham 80 plus holatda boshqa ko'rsatkichlarga qaraganda yaxshiroq turibdi. Bizga kerak bo'ladigan narsalar ikkovlarining tezliklari va tezlanishlarini 100 dan qilib maksimal ko'rinishga keltirish, boshqa fitness ko'rsatkichlari biz uchun muhim emas va ikkovlarining zarbalarini yana ham 90 plus balki 100 holatga keltirib ko'ramiz. Ko'pincha men videolarda birinchi bo'lib fitness kuchaytirgichlarni ishlatib olyapman, tezliklarni maksimal ko'rinishga keltirish uchun. Texnikalarga keyinroq e'tibor qaratmoqdaman, chunki texnikaga agar birinchi beradigan bo'lsam, kuchaytirgichlarni, ularning texnikalari yaxshi bo'lishi mumkin, lekin keyinchalik fitnessga kuchaytirganimizda tezliklari, tezlanishlardan birlari 99-98 holatga kelib qolsa, qandaydir ko'ngildagidek kuchayolmay qoladi futbolchilar. Shuning uchun iloji boricha fitnesslardan foydalanishga harakat qilmoqdaman. Hozircha ularning kuchayishlari bir-biriga mos bo'lib yaxshi ketmoqda. Iloji boricha mana shu yarim full holatgacha ularning tezliklarini 100 dan qilib olishimiz kerak. Voh, mana bunday breakforcelar bilan OpenDA'ning tezlanishi full bo'ldi. 100 holatga yetdi. Rashford esa tezligi 99 bo'lib qoldi. Yana fitnesslar berib ko'ramiz. Rashfordning tezlanishlariga tushish kerak. OpenDA'ning esa tezligi 100 bo'lsa bo'ldi bizga. Dalasa o'ynaydiganlarning ko'pchiligi ushbu futbolchilarga unchalik ham e'tibor qaratishmaydi. Umid qilamanki, mana shu videodan so'ng sizlar ham albatta ushbu futbolchilarni sotib olib, xuddi men kabi, balki mendan-da yaxshiroq pul qilib ko'rishingiz mumkin. Sababi esa sizning asosiy tarkibingizdan Mbappe, Viniciuslar bo'lsa, ularni ikkinchi taymda zaxiraga oladigan bo'lsangiz, ushbu futbolchilar zaxiradan maydonga tushadigan bo'lsa, komandangizga anchagina tezligiga yordam berib, ikkinchi taymda ularning Mbappelarning o'rnini bilantirmaydi ushbu futbolchilar, zarbalari ham ajoyib ko'rinishga kelib qoladi. Mana aytganimizdek, yarim full holatga yetganida ularning tezliklari, tezlanishlari baravarga 100 dan holatga yetdi. Boshqa ko'rsatkichlari, fitness ko'rsatkichlari 100 dan bo'lishi shart emas. Endi ularga faqat texnikalar beramiz. Voh, texnikalar berayotganimizda ham ularning zarbalariga yaxshi qo'shilmoqda. Eng qizig'i, biz hali ham bonus kuchaytirgichlarimizni tugata olganimiz yo'q. Hali biror marta olmoslarni sarflab, futbolchilarni kuchaytirganimiz yo'q. Oh, yaxshi ketmoqda. Hozircha OpenDA'ning tezligi 90 plus holatga yetdi. Texnikalar yaxshi berilmoqda bularga. Rashfordning zarbasi biroz pastroq bo'lishi kutilmoqda hozircha. Lekin Rashfordning to'pni kontrol qilishi, to'p nazorati yaxshi ketmoqda. Xuddi hayotdagi Rashford kabi texnikasi ajoyib, bemalol yaxshi fintlar qila oladigan bo'lsa kerak. Va OpenDA'ning ham kontrol nazoratiga yaxshi plus qo'shilmoqda. Uning ham mana 88 gacha yetdi uning kontroli. Rashfordning esa zarbasi 93 bo'lib ketdi. Juda ham ajoyib holat bo'ldi ushbu kuchaytirgichimiz va OpenDA'ning zarbasi 96 bo'lib ketdi. U dahshat ko'rsatkich hozircha. Va yana zarbalariga ham plus qo'shilish kerak va yo'q, zarbalariga ularning pluslar qo'shilmadi va shu bilan ikkovlari ham hozir full bo'lsa kerak. Mana ular full holatga ham yetdi. Ikkovlari ham oxirida kontrol nazoratlariga pluslar qo'shilib ajoyib tarzda full bo'ldi desak bo'laveradi. Tezliklari, tezlanishlari 100 dan bo'ldi ikkovlarida ham. Stamina va kuch darajalari ham ajoyib bo'ldi va Rashfordda kontrol va zarba berish darajalari 93 dan bo'lib dahshat zo'r holatga yetdi. Rashford ham OpenDA esa aytganimizdek, u juda ham yaxshi holatda full bo'ladi. Mana uning kontrol darajasi 88 va qo'shimchasiga uning zarbasi 96 bo'lib ajoyib holatga yetib full bo'ldi. Shu bilan bu safargi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. Keyingi videolarda sizlar bilan yana birgalikda boshqa futbolchilarni kuchaytiramiz deb o'ylayman. Sizlar bilan Ismoilov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.